Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'shqor ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshtoq tumani Devtextning oldidagi Elyor akamiz xonadonlaridamiz. Bugun hafta kuniga seshanba. Bugun nechinchi sana bo'ldi? 24-yanvar. Biz Farg'ona viloyati Toshtoq tumani Devtextning oldidamiz. Ular qayerdan keldi? Qirg'izistondan kelyapti. Qirg'izistondan kelgan qo'shqo'llarimiz bor ekan. Shular ostidagi syomka qilib, video yozib qo'yib beramiz. Hamma ma'lumotlarni video davomida berib ketamiz. Videomiz yoqsa har doim yerda bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizga mehmon do'stlar, podpisatka tugmasini bosib qo'ysalar, shunda bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolar hammasi sizlarga SMS tarzida borib turadi. Hurmatli obunachilar, biz video syomkalarimizni boshlaymiz. Elyor aka, Harbiy aka. Charchamayapsizmi? Qo'zlar olib kelyapsizlar aka. Ha, senga olib kelyapmiz. Yangi partiyalar tushdimi buni hozir? Ha, keldi. Eskilarga mana yangi partiyalar mana to'xtatmasdan olib kelishyapti. Narxi yangi yil yaxshisini topib kelyapti. Kunda video qilib chiqarishyapti. Kuniga 30-ta 40-ta qo'zlarimiz kelyapti. Ayollar keldi. Ha, yangi partiyalar qaranglar, mana shu go'zallar. Shakadan beradi yon. Nima deyapti? Dunmasini qaranglar. Ularni ham butun mana qashqalarni ham butun ekan. Faqat kimni yo'lga chiqaringlar. Tili qolyapti. Bura qachon tushdi endi? Ertalab keldi. Elbek hozir yuribdi. Dumbasi ham uyi yotdi. Hali pardozi ham bo'yani yo'q. Bor yo'q ko'rinib. Bular endi yeb ichishlari bilan nima berdilarmi ertalab kelmasa? Berdi, biz bera berdi, somon terdi berdi. Bera bilan somon terdi. Enasi bilan yurib kelib bug'doy yeb turgan qo'ylar. Yeb ichishlariga garantiya beraverasizlar bir hafta 10 kun. Mana hozir 10 kun yeb ichishlari. Somon terdi yeb turgan ekan mana. Kepay buni yopishdi. Bular nihoyatda polim. Bular necha oyligi endi keldi bular? Bular 5 oy oldi, 6 oy. 5 oy, 6 oy. Hali qo'zini izini turibdi. Nimalarini qaranglar bularni. Nimalarini. Mana davonachlar, shu loqqilaridan yetdi, loqqiloq qo'zilardan yetdi. Mana qaranglar, nimalarini qaranglar. Katta qo'chqorga o'xshaydi bular. Bular 5 oylik deyapti, hozir ha? 5 oylik. 5 oy, 6 oy. Nimalarini qaranglar. 5 ta qashqasi bor. 10 dona qashqasidan ham bo'ladi. Ularni ham ko'ringda. Qo'qaringlar, mana shu qo'zini, mana shu qo'z menga yoqdi, mana shu qo'z. Nima deyapti qo'zlar? Halali mashinada yotib kelgan, uyib turib shunda. Shu qo'zingizga bitta like ta ham bosib qo'yasizlar endi. Shuni urug'likka ham zo'r aytadi. Elbek, mana dumbasi, ayri dumbasi, chiroyli dumba. Buni aytgacha bo'lsa, bo'lsa. Tayyor bo'lsa kerak, aytgacha bo'lsa. Bularlari ham butun. Bularda bo'ylarini o'lchaymizmi? Metrlaymi bormi? Bo'ylari elga 70. Bo'ylari 70 chiqadi. 70-75 chiqadi bo'ylari. Endi ichida shu yerda ertak yeganda bular ertak. Ertak qo'zilar ekanda bular chilla ko'rgan qo'zi tezroq to'p ketadi. Bularimizga yaqinlar. Elyor aka buni zastavkasi qatgacha aka. Zastavkasi vodiy bo'ylab beribdi. Vodiy bo'ylab beribdi. Toshkentgacha beribdi. Toshkentdan ariga kelishilgan holda. Toshkentdan ariga kelishilgan holda. Opti bo'lsa Samarqandgacha qilib berasizmi? Kelishilgan holda qilib beraman. Opti bo'lsa ham Samarqandgacha qilib berishar ekan. Kelishilgan holda. Ular qarang, qo'zilar suv ay va shu polvon. Belini qarang bular. Belini qaranglar. 5 oylik qo'zi. 6 oylik mashinalar. 5 oy, 6 oylik qo'zlar. Mashinalar 6 oylik. Bir qarich kelyapti. Mashinalar 75 dan baland bo'lishi kerak bu. 75 yaşına kadar. Bunlar da baharıya çıkıp da cünnünü olsa yani. Baharıya çıkıp da cünnünü olsa yani. Yani yaptırla, tersirle, cüde kengi yapıp yeter. Ayakları hem yok anta elbe kane. Yok yok. Bu leyle tulu. Doğrusu cüde. Başka cüde sorutlardan geliyor. Yok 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 yok. Bakı ot koyla. Sarat kane. Öyle. Tulaları bütün. Kellesini kane. Hala kozu canı var. Test yaptı böyle. Endi buni men maqtagan bilan Elyor aka narxida aka hamma gap. Narxi nimada? Narxini. Narxini ayting aka. Har safar aka endi u 21, 22 deb yotibsiz aka endi optimga bu safar mana og'zini chiqaraman deb ayting boshqatda. Yengil qilib ayting optimga. 19 dan qilaramiz. 19 dan qilaramiz. 2 dan olganga qo'yib o'yish yo'q. Ichidan 10 ta maydasini olganga 17.5 dan qilaramiz. Eng maydasini. Eng kichkinasini olganga. 10 ta olganga 21 dan qilaramiz. 17.5 dan 17.5 dan. Ne maydalan qilyapsiz?
Uzunligini ko'radigan bo'lsangiz, kerak. Videoda ko'rinib turibdi. Lekin kilosi ham 45 kg atrofida chiqadi. 45 kg chiqadi. Eng kichigi 40 kg atrof bo'lsa kerak, eng kichigi. Ha, eng pasti ham 40 kg atrofida. 40 kg atrofida. Mana et semizda et yaxshi qo'yiladi. Xo'p, 1 million 900 mingdan optimal yangi. Ha, optimal yaxshi qo'yamiz. Tushadigan joyi bormi yana 19dan? Yo'q, endi hozir 2 milliondan o'tib beramiz deb, hali nima qilish kerak, yo'q. 19 hatto qolganlar. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, 1 million 900 mingdan dastavkasini. Oma dastavkasini Samarqandgacha qilib berasizlar. Endi optimga yangi kelishilgan holatda optimga Samarqandgacha dastavkasini qilib berasizlar. Videoda qilib beramiz deb qo'yib, haliqa bo'lsa ham bo'lmaydi, to'g'risida. Kommentariyaga ham yozishyapti, Samarqand taraflardan obunachilar bor, telefon qilib dastavka qilib berishmayapti Samarqand taraflarga. Telefon qilishyapti. O'shunga Samarqandgacha qilib berasizlar dastavkasini. Xudolasi optim olishadi. O'zi endi 2 milliondan beryapti uch safargilarni. Ulardan kattasi ko'mmani. Mana lekin optimal olganga tushyapmiz. 1 million 900 mingdan zo'rlar. Qatnashda har safarigidan 1 million 900 mingdan arzon. Ko'p kelyapti. O'shaning hisobiga elbe yengil-yengil ko'p ketsin deb arzonroq chiqaryapti. 100 ming qolmasin, 50 ming qolsa sotib o'ringlar. Keyin. Mana mashinalardan olgan 21 dan qilib beramiz ichidan mashinalarni tanlab olish. O'zlari keladi mana shu 45 kiloda. 45 kiloda atrof. 45 kiloda. Mana mash qoz yo'q deman, mana shu. Matlamasi. Go'zal mana shu. Qora yaxshi endi. Nimalardan qilib? Mana juni ichcha o'tganini hisobiga bitlay ko'zlaring ko'rinmayotgan bo'lsa mumkin, lekin qo'zilar mana shu go'zal. Bir de cünün olsa genç görünüyor. Bir kotor olası mı? Tayyem karayım. Kop koru bana. Biliyorsun. Koç koru cünün. Tayyem. Kop koru. Evet. Hazır bunda taş karayana koylar var mı hazır? Başın maydara oğları var. Bunun maydara oğları var mı? Çiva var yani. Hazır bunda çıkadın mı bunda? Bunda çıkadın. Kop kurbatla ulaştık. Kurlarda kamam. Nerede ki maydaralarını çıkaramaz. Bu adı bura kop gör oraya. Oğul sonra. Matla bunu açtı bana. Keyingi partiyalarimiz chiqdi. Bu bitta son nechtalar ekan? 13 soni. 13 soni? 7 ta qo'chqor, 6 ta surg'och endi. 7 ta qo'chqor, 6 ta surg'och. Quloqlari butun bular. Ularning quloqlari butun. Ularning ko'zlari. Qo'chqorlari qo'chqor buni. Kattalari turibdi. Eng kattalari qo'chqor. O'tgan safar 8 ta chiqardik-ku. 8 tadan juda ko'pchilik telefon oldik-da Koreyali akamizga berdi Anjonga. Anjonga berdingizmi? Ha, o'pkasi juda ko'pchilik telefon oldik-da Koreyali akamizga berdi Anjonga. Anjonga berdingizmi? Narxi yengilidan olib keldi. Berayapsiz-da, bu sog'lomlarni qo'shib berdi. Hop, bularning dastavkasini bularni Toshkentgacha. Toshkentgacha bular ham? Ha, Toshkentgacha. Optimal yangi Toshkentgacha qilib beraman. Optimal yangi Toshkentgacha dastavkasi. Qulog'i butun elbe bitti yurgan hammasi. Xo'p, narxini ayting. Narxi elbe bo'ladigan 1.5 million. 1.5 million berasa 13 ta bitta joy yo'q. Bo'ylab uzoq Toshkentgacha dastavkasini qilib beramiz, 1.5 milliondan beramiz. Ularda ham bo'yi mana 65-70 ga yaqin. Mana shu kattalari qo'chqor, bilmaysizmi mana mashinalari? Mo'g'orani ham qo'chqor. Ko'rasizmi? Mana qo'chqor. Mana bu ham qo'chqor, kashtan ham qo'chqor. Mana mana ular urg'ochi mana. Ular urg'ochi. Ola jon uchun mana mashina urg'ochi. Kim urg'ochi? Qani sifatini? 1.5 milliondan kam bormi ular? Yo'q, kam yo'q. Optimga kamaytirib berasizlar, O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqishadi. O'tib beraman, ozmoz, lekin hali misol 100 ming, 200 mingdan o'tib berishadi, deb hali noto'g'ri tushunib. Bizning kanaldan chiqishadi, o'tib berasiz. Bizning kanaldan chiqishadi, o'tib berasiz. O'tib beramiz, deydi. Hurmatlab ulashda bemalol telefon qilib olasizlar. Podpisaniyaga raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Manzilni eslatib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Deu tekstilini oldidamiz. Bemalol telefon qilsalar, 1.5 milliondan deyshyapti. Mening nomimdan sizlarga o'tib berishadi.
Murat'la oynaşlar. Şimdi bir video sönkemiz nuhalisi yetti. Kengisi yemkeler de görüşürüz. Bu kadar. Bu kadar. Sağ olayla, salam olayla.